Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek mini g'isht apparatimiz tayyor bo'ldi. Bunisi валик li bo'ladi, ham avtomat, ham ручной li. Kimga qanday apparatlar kerak bo'lsa, bemalol ekran tagida telefon nomerimizni qoldiramiz, aloqaga chiqishlari mumkin. Mana ahamiyat berishlari mumkin mushtuklarimizga. Mana осинковый lar birlik listdan qilingan. Bunisi traktorlar, bunisi xudo xohlasa jizzaxlik akamizga tayinlandi. Ertaga xudo xohlasa испытание qilib chiqarib o'z egalariga topshiramiz. Kimga yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib qo'yasizlar, obuna bo'lmaganlar obuna qo'ysalaring, videolarimizni birinchi bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Mana bunisiga keladigan bo'lsak, bunisi без мешалка dizelni bo'ladi. Motorimiz 11 15, reduktorimiz 350lik RM глушитель ini. Mana traktorni moslardik, mahalla kuyda chiqarsa, mahallaga ziyon yetmasligi uchun sal bo'lsa ham misol tovushini o'zgartirib, pasaytirib beradi. Bemalol ahamiyat berishlaring mumkin. Mana шинник larimiz болвашка bo'ladi. Ahamiyat beringlar, akalar, труба ham bo'lishi mumkin. Shunisiga ahamiyat berib olinglar. Mana, akalar, bu to'la болвашка, uloq degan narsalar yo'q, akalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Kimga yoqqan bo'lsa, qaytarib aytamiz, laykni gumbillatib qo'yasizlar. Резка mizdan bir chiqqanda 10 ta yettilik, to'qqizta to'qqizlik chiqadi. Резка larimiz mana, aka, o'zim nima qilganim, mana nihoyatda yengil. Shuningdek, qo'shni davlatlarga доставка miz bor. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, qo'shni davlatlarga muammosiz yetkazib beramiz. 12 ta viloyatga доставка miz kelishilgan narxda. 50ga 50 ham qilaveramiz, akalar. Misol, manzil uzoq joylarga, manzili yaqin joylarga, aka, Toshkent viloyatigacha доставка miz 12 ta viloyatga bepul, akalar. Mana ko'rishlari mumkin, yaxshilab ahamiyat berib. Shuningdek, мешалка lenta deysizlarmi, без мешалка deysizlarmi, bemalol yasab, заказ laringni olib yasab beramiz. Shuningdek, akalar, sizlarga bir narsani aytib o'tsam, мешалка lentali ham, мешалка lentasiz ham, aka, bir xil vazifani bajaradi. Iloji bo'lsa, без мешалка bo'lsa, aka, reduktorga ham, dizelga ham kuch kelmaydi, ham солярка dan эконом, ham umri uzoq bo'ladi. Chiqarish xususiyati bir xil. Xohlasalaring, dizelni мешалка lentali qilib beraveramiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, buni narxi 2200 dollar. Мешалка lentali bo'ladigan bo'lsa, akalar, 2500 dollar bo'lar narxi. Mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Traktorlarimiz, toklilarimiz ham bor. Xohlasa, bunga tok, dizel moslash mumkin. Mana bemalol qilaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar. Xafa bo'lmaysizlar, gapimiz uncha muncha kamchiligi bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Biz bloger emas, biz usta, akalar. Aloqaga chiqsalaring, прямой shaxsan o'zimni nomerimga tushasizlar. Bloger emasman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.